Xayrli kun. Bugun sizlar bilan mahsulotlarimizni muddatli to'lovga sotish bo'yicha ko'rib chiqamiz. Demak, marketlarimizni birinchisini tanlaymiz, birintasini. Keyin sizlar bilan kompyuter marketga kiramiz. Kompyuterlarimizni nasiyaga bo'lib to'lash uchun sotamiz. Ve mahsulot sotishga o'tamiz. Kompyuter marketimizda mahsulot kiritmagan ekanmiz. Shu knopkani bosib, marketimizni o'zgartiramiz. Telefon marketga kiramiz. Demak, telefon marketimizda mahsulotlar bor va shu market bo'yicha ishlaymiz. Demak, o'yinimizni kattalashtiramiz. To'liq o'yinida ishlaymiz. Demak, mahsulotlarimizni nasiyaga, dostavka, ya'ni yetkazib berish bo'yicha ishlashimiz uchun bizga mijoz kerak. Va mijozlar bazasiga o'tamiz. Mijozlar. Va bu yerda xohlasak bor mijozga bo'yicha ishlaymiz, xohlasak yangi mijoz kelayotgan bo'lsa, mijoz qo'shish bilan savdoni davom ettiramiz. Demak, mijozning nomi. Mijozning nomi Shohrux. Demak, Toshkent shahar. Mirobod. 99,123 deb qo'shamiz. Demak, Shohrux mijozimizga Shohrux aka deylik. O'zimizga nisbatan hurmat bilan. Demak, Shohrux akani bazasini qo'shdik. ID'si 15. Kiramiz. To'lovlar, qarzlar, buyurtmalar mavjud emas. Endi Shohrux akaga biz telefon sotamiz. Shohrux akaga ushbu katalogni ko'rsatamiz. Mana bu tugmachani bir bossak, katalog ekranga moslashadi, kattalashadi. Demak, Sony'mi yoki Motorola olmoqchilarmi yoki Xiaomi bilan Samsung o'rtasida tanlamoqchimi? Ikkalasini tanlasangiz ham bo'ladi. Yoki o'zi to'g'ri tanlash bo'layotgan bo'lsa ham ketma-ket ko'rib chiqaveradi. Yoki bo'lmasam Apple mahsulotlari. Demak, bizga yangi iPhone 17 Pro Max kelgan, shuni Shohrux akaga sotamiz. Demak, bir dona sotdik, 16,800. Ya'ni sotmadik, kaznikaga tushdi, sotchamizga tushdi. Keyin iPhone 17 Air Shohrux aka yangamizga iPhone beryapti. Jam bo'lib 30 million so'm bo'ldi. Demak, to'lovga o'tamiz va mijozni tanlanmagan holatdagi pastdagisini mijozni tanlash tugmasini bosamiz. Demak, bu yerga Shohrux aka yozamiz. Mana Shohrux tugmasini bosib bo'lsak, avtomatika chiqardi. Mana Mirobod 0. Demak, Shohrux akani qo'lida 10 million so'm bor va 20 million so'mda bo'lib berish so'rayaptilar. Demak, biz 10 million so'mda biz Shohrux akaga terminaldan o'tkazyapti yoki onlayn o'tkazyaptimi yoki naqd pul beryaptimi? Mayli, keling, magazinlarda asosan plastik orqali to'lov qilgani uchun terminalni qo'yib qolamiz. 10 million so'm o'tdi. Va bizda 20 million so'm astakka qoldi. Qoldik. Mana 20 million so'm. Endi shuni 20 million so'mni qarz sifatida rasmiylashtiramiz. Qarzimiz birinchi oyi 2 dekabrdan to'lasin. Va bizga 2 yilga bo'lib berish so'rayaptilar. 2 yilga biz 24 oy ko'rinishda yozamiz. Foiz jihati esa 12% qo'yib yozamiz. Annuitet va differensial. Bu bank tizimini hisoblash tartibi bo'lib, annuitet o'zgarmas, differensial kamayib boruvchi, ortib boruvchi xilida endi. Demak, annuitet qo'yib, narxlar ro'yxat ko'rinishda. Mana 941 ming so'mdan 24 oy
to'lov qilib bo'ladi Shohrux aka. Mana 22 million so'mga aylanadi. 22,5 million so'mga aylanadi. Sababi 12% ustamasi borligi uchun va 24 oy annuitet hisoblangani uchun. Demak, yopish bosamiz. Shohrux akaga bu jadval ko'rsatgan vaqtimizda ma'qul bo'lgandan keyin biza qarz sifatida beramiz. Demak, qarz. Demak, Shohrux akaga bo'ldi. Mana success bo'ldi. Qoldiq bo'lmas qolmagandagina, ya'ni success yozuvi chiqqandan keyingina yakunlangan knopkasini bosib olishimiz mumkin. Jami summa 32 million 595 ming so'm bo'ldi. Ya'ni 20 million so'm qarz sifatida berganimiz uchun 2,5 million so'm unga ustama qo'shilgani uchun 32 million so'm bo'ldi. Ya'ni jami summamiz esingizda bo'lsa 30 million so'm edi. Demak, Shohrux akaga bu unida rasmiylashtiramiz. Yakunlash bosamiz. Yakunlash bosgan vaqtimizda muvaffaqiyatli yakunlandi. Demak, qarz daftari mana 7-noyabrdan to'layapti. Mana dekabr qo'lamiz deb noyabr belgilab olibdi shekilli. 7-noyabrda muddati o'tgan qarz. Demak, qarzni ko'rish bossak, faqatgina o'sha qarzlar chiqadi. Mana buyurtmani ko'rish. Shohrux aka olgan, bundan beri olgan qarzi mana 20 million olgan. Annuitet usulida qolgan qarz jami narx va mahsulotlar. Demak, Shohrux akaning qarzini telefon qilib muddat kelgan bo'lsa, telefon qilib eslatamiz. Shu muddatda qarz kelib qolibdi deb. Qarz kelib qolibdi deb eslatamiz. Qarzni to'lamoqchi bo'lsa, to'lash bosgan vaqtimizda naqd terminal onlayn o'tkazma mana kategoriyalarimiz bor-ku, esingizda bo'lsa 6 ta. Xuddi o'sha 6 ta kategoriya bundan ham chiqadi. Demak, bu yerga kirib to'latsak ham bo'ladi. Aks holda mana bu yerga to'lash degan knopkasi bor, o'shani bossak ham bo'ladi. Demak, telefon qildik, bizada plastikdan o'tkazib berdi. Va to'lash bosamiz. To'lash bosgan vaqtimiz o'z avtomatik bu yerda kamayadi. Chunki mana bu qarz boshqa bir odamning qarzi 998 ming so'm. Buni sinov tariqasida ochilgandi. Nega oladigan mijozimizda. Demak, to'lanmagan va to'langanlar kategoriyasiga o'tamiz. Va to'langanlarda 941 ming so'm mana onlayn to'lagan. Bu bitta usuli qarz nazorat qilishdi. Ikkinchi usuli esa mijozlar bazasida o'zidan nazorat qilsa bo'ladi. Mijozlar bazasiga kirgan vaqtimizda Shohrux akani ustiga bosamiz. Mana Shohrux aka Sibir buyurtmalar. Mana 140-buyurtma 32 million so'm. iPhone 17 Pro Max va iPhone 17 Air. To'lovlar bir marta boshda esingizda bo'lsa to'lov qilgan 109 ming so'm. 109-ID bilan 109-ID bilan 113-ID bilan esa onlayn, ya'ni qarz daftari orqali to'lov qilgan. Ko'rasizmi? Va qaysi sanada to'lov qilgani ham ko'rinib turadi. Va mana bu yerda esa asosiy to'lov summasini jamisi onlayn terminal shu bo'lib holatdagini hisoblab beradi va jami holatdagini qancha to'laganini hisoblab beradi. Mana 11 million so'm yaqin to'lov qilgan. Qarzlar ro'yxati. Bu knopkani bosib qo'ysak, ekranimizga to'g'riroq ko'rinadi. Qarzlar ro'yxati bu faqatgina Shohrux akaga tegishli bo'lgan qarz daftari. Ya'ni 24 oy ichida shu qarzlarni to'lash kerak mana. To'lash deb knopkani bosib shu yerda o'zida to'lasangiz ham bo'ladi. Xuddi bunaqaday mahsulotlarni ko'rsa bo'ladi. Shu zaylda qarz bo'lgan mijozda telefon nomeriga telefon qilib, qarzni eslatib, qarzingizni so'ndirsangiz bo'ladi. Terminal, karta va hokazo.
va to'lovlarga o'tkazasiz. To'lovlarga o'tgan vaqtingizda bu to'lovlar qismida mijozlar, ya'ni sotuv jarayoningizda qanaqa holatda to'lov bo'ldi, o'tkazmami, terminalmi, onlaynmi, hammasi statistikasi ko'rinib turadi. Bu marketimizda 3 marta to'lov bo'lgan ekan. Jami 12 million so'm, onlayn, terminal, transfer, o'tkazmalar. Jami 12 million so'm tushum bo'lgan ekan. Demak, 109 da bossak, o'sha qaysi mahsulotdan to'lov bo'lganligini ko'rsangiz bo'ladi. Demak, 10 million so'm kim to'lagan? Shuni 109 ID'ni o'siga bosamiz. Ya'ni 109 bu faqatgina to'lovda ID'si. Bu mahsulotni buyurtma ID'si emas, to'lov ID'si. To'lov ID'sini bossangiz, mana bu yerda buyurtma ID'si bor. Bu boshqa 140. To'lov ID'siga kirsangiz, aynan kim va qaysi mahsulot sotilganidan to'lov bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Qarz daftarlari. Bu qarz daftarlari esa hamma mijozlaringizni ketma-ket qarzni muddat kelgan boshlab saralab beradi. Ya'ni kimni qarzi birinchi kelib qolgan bo'lsa, mana atayin bu qarzni yopmay turibmiz. Sizlarga namuna shaklda bo'lish uchun aynan shu qarzni muddati kelgan ekan, mana muddati o'tgan qizil oynacha bilan ko'rsatib qo'yibdi. Yozuvcha bilan. 17 oktyabr va 17 noyabrda bo'ladi. To'lov qilish kerak. Bu kim edi? Adashmasam Negoro degan mijozimiz. Negoro degan bo'yda mijozimizga Galaxy S25 bir dona olgan. Mana shu bizning qarz daftarimiz. Mijozlarni ko'rdik, qo'shdi. Savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysalaringiz, javob berishga harakat qilamiz. Barchangizga rahmat.